Birimiz dünyamızını zor bilsek ama onga amal kılmasak. Birimiz işimizni qoyillatsak lekin uning shar'iy tomondan halol va harom jihatlarini bilmasak biz demak boqimonda odammiz. Haqiqiy mu'min, haqiqiy musulmon, haqiqiy komil inson dunyosi deb oxiratini, oxirati deb dunyosini tashlab qo'ymaydigan odam. Boqimandalikdan, ilmga boqimandalikdan, dinga boqimandalikdan, dunyoga boqimandalikdan ehtiyot bo'lmog'imiz darkor. Olimlar aytadilarki, boqimandalik loqaydlik eng yomon narsa. Lekin uning yomonligi kerakli vaqtda bo'lmasa, muayyan bir vaqtdan unumdor foydalanmasa battar yomon bo'ladi dedilar. Yoshligida ilm olmaslik, hunar o'rganmaslik. Yoshlikda qarilik va oxirat g'amini yemaslik. Zehin borida ilmni olmaslik, quvvat borida hunarga o'rganmaslik eng katta boqimandalikning yomon ko'rinishi deb olimlar aytgan ekanlar.